Assalomu alaykum, yaxshilarning yaxshilari, sevimlilarning sevimlilari, hormaylar. Ilk uchrashuv ko'rsatuvining navbatdagi soni muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, bizni kuzatayotgan ko'rsatuvimizni aziz muxlislari, uyingizni mana shu bizga o'xshagan baxtiyorlik tark etmasin. Bugungi ko'rsatuvimiz juda ham fayzli. Har ko'rsatuvimizga nisbatan sabab ko'rsatuvimizga fayzlar qo'shilib katta fayzbek bo'lib ketyapti. Ko'rsatuvimiz fayzli qilib turgan shaxslar bilan tanishtirsak. Aziz ustozlarimiz, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Go'zal Xosiyatxonim Husanova. Juda ko'pchilikni yuragidan joy olib bo'lgan ajoyib aktrisamiz Zahroxonim Mirzayeva. Jamshid, qarang, ham pedagog, ham aktrisa deganda hamma bilib bo'ldi, voy anovmi deyotgan hamma, chunki salbiy rollarda ko'p o'ynaydilar. Taqdirlar telenovellalarda barcha sonlarda desagan bo'ladi ishtirok etadi. Lekin chehralar, yuzlar samimiy. Shunaqami? Yaxshi obrazda egasiga o'xshab turibdilar. Men salbiy rolda ko'rmaganmi? Yo'q, o'xshatmadim. Yo, buni muxlislar tanishadi, muxlislar tanishadi. Tushibsiz, Zahro opa. Rahmat. Nimaga opa? Tashqariga chiqib. Opa ko'pa. Yo, opa emas. Ha, bo'pti. 60 ga kirsam ham Zahro deb. O'zini rosa Jamshid aka dedirtiradi. Bizga Jamshid aka deydi. Biz opa demaymiz. Nargis, Zahro, Xosiyatxon. Bularda starslar, stars. Ikkitasi bo'lib qoldi. Ikkitasini olib tashladi. Bularda boshliqlari, ya'ni starsalari Abdulla akam, Saidkamalov. Abdulla aka, yaxshi keldingizmi? Rahmat, xudoga shukr. Qadamlaringizga assalot. Jamshid, hozir yigitni men hali ko'rmadim, lekin balkim u ham qiziqdiru, qizimiz chiqqanda rosa ko'rsatuvimiz qizib ketadi. Lekin yigitimiz taklif qilamiz hozir. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Fayzli yigit kelibdilar. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum aziz ustozlar. Assalomu alaykum sevimli kanalni ilk uchrashuv ko'rsatuvimni sevimli teletomoshabinlari. Ismim Avazbek, Namangan shahridan, 36 yoshman. Yashang, xush kelibsiz. Sizga konkurent kelganga o'xshab qoldi. Samandar Hamroqulov, jiyanimi, kimdir emasmisiz degan savol. Yo'q, yangi boshlovchiga o'xshaydi. Juda ham o'xshar ekan lekin. Ishga puxta, ko'pni ko'rgan yigitga o'xshab turibdilar. Yoshidanmi? Ha, endi turishlaridan gap. Siz bu yoshda nimalar qilmagansiz? Yo, hozir ham yaxshi, men yaxshi so'zlari, odamiyliklari kirib kelishlari. Xush kelibsiz Avazbek, yaxshi keldingizmi? Qadamingizga salom. Ko'rsatuvimiz kuzatib borasizmi? Kuzatib boramiz. O'zi ham bir san'at sohasida bo'lsangiz kerak deyman. Show biznesi. Show biznesi. Show biznesi. Nima ish qilasiz? Mikrofon dadil ushlab turibdi-yu. Show biznesi, shu biznes ham qilamiz, ham boshlovchilik, ham showmenlik qilamiz. Ha, san'atkorlarni ham taklif qilasiz. Shunaqa hozir bo'lyapti san'atkorlar. Organizatorlarga. Shunaqa. Juda ham yaxshi. Shuning uchun bu ko'rsatuvga aytishadiku, atirgulni uzmoqchi bo'lsang, tikoniga bardosh berasan deb. Shuning uchun tikoniga bardosh beraman deb keldim, uylanaman deb keldim, baxtimni topaman deb keldim. Xudo xolasi baxtimni topamiz inshaalloh. Ilohim. Qadamingizga assalot. Rahmat. Keling, bo'lmasa sizni yoningizdagi bir go'zal singlimizni taklif qilamiz. Singlimizni ham taklif. Sizga juftlik. Marhamat. Лена, домой. Молоко принеси, пожалуйста. Добрый день. Ассаламу алейкум. Вой, походка. Айтдым-ку, қыз чықшымнан көрсетуіміз қыз еді. Тушлары хақиқи, мәні яшлігімді боқчада, боқчадашларым боларды. Клара. Катя. Марина деген қалайсыз? О, сатқан. Көзі қара шығыдан өзбек жазып қойыпты. Аха. Яхшы келдіңіз бе? Енді бұл қазіргі күндегі немелер, неме дейді? Расым русым. Расым русымдар, шашлар қыналған, руфлар. Бойлар. Яш қыз.
Mayli, xohlaganicha yuradigan yoshda bu qiz. Baraka toping. Yana hayron qolasiz. Ha. Hozir kelasiz gaplashib, yoshini aytganda, "Iye" deb yana boshqatdan tanishasiz. Marhamat tanishinglar. Ismingiz nima edi qizim? Gulchehra. Gulchehra qayerdansiz? Toshkent shahar, Olmazor. Siz o'zingizni Gulchehraga boshqatdan tanishtirib, bitta gaplashinglar. Marhamat, suhbatni boshlaymiz. Gulchehra, assalomu alaykum. Mani ismim Abazbek. 1988-yil, 1-aprel Namangan shahrida tug'ilganman. Ishim show biznesi. Shu tanishganimdan xursandman. Men ham tanishganimdan xursandman. Men 1989-yilman. 10-dekabr, 34 yoshman. Yosh. Mo'zigini qaranglar. Aytmasang bo'lmaydi. 2089-yil. Yo'q, 1000. Yosh ko'rinar ekanlar-da, shunaqa. Yosh ekanlar. Ishlagim kallamay qoldi. O'ylamayman bu qizni. Biz ham xuddi shular qoyil qoldi. Mancha Jamshid. Nima ichgansiz? Kichkina bo'ladiganlarsiz, dorilar chiqqan mo'z. Yoshlik eliksiri. Oldin turmush qurganmisizlar ikkovingizlar? Yo'q, men uylanmaganman. Endimi? Xudo xolasi. Vaqt o'tib ketib qoldi tezda. Hozir ma'noda. Aytishadiku, yaxshi ot uzoq chopadi deb. Kech chopadi, lekin uzoq chopadi. Lekin bu uylanishga taalluqli emas. Ot chopadi deb chopmayapti. Chopadi bu. Siz nima xalaqit qildingiz? O'qishda bo'ldingizmi? Yo'q, men ajrashganman. 15 yosh o'g'lim bor. Siz askiya qilgani kelganmisiz? Gapirmay, ustimizda kulayotgan o'xshaydi. Yo'q, gapiryapti. Buni boshqatdan tekshirib olib kelsangmi? Qarang, men 20 yoshga o'xshatdim bu qizni o'zi. O'g'illari. Kemadim o'g'lingiz? Dugonangizmi o'tirgan qiz? Ha. Sizmi? Kim dugona bormi? Mayli, 15 yosh bo'lib katta bo'lib qolgan ekan, lekin shokdaman. Mayli. Xush kelibsiz. Jamshid, sizniki necha yosh o'g'lingiz? Kattasi? 5 yosh, 10 yosh. Yo'q, meniki 16 yoshda. Yo, vaqtli turmushga chiqdi. Qarang, mayli, xush kelibsiz. Yigitimizdan shashdi, o'lib qolmadimi? Avazbek, marhamat, savol beramiz. Uchrashuvga chiqdik. Bo'ldi, bo'ldi. Yo, nima deydi? Bu ajrashdim degani bu hayot to'xtab qoldim degani emas. Yashang, tushunganingizga rahmat. Mana mashinaga tushunadigan. Ey, to'xta, bidiramasdan. Hozirda poyezd yeting. Kuyovning onasi bo'laman. Marhamat. Hozirda yerga tegmagan ekan deb olib kelmang-ku mani. Bolasi ham bor ekan u. Endi qiynalib qiynalib o'tirmasin dedik-ku. Endi kechirasiz. Aql yoshda emas. Boshda bo'ladi deydi. Yoshini surishtirayotganmi yo turmushga chiqibdi bolasi bor ekan u. O'zini qaray qiz bola deb turibdi. Ne aldab chaqirasizlar bizni? Voy Xosiyat opa. Kechasi yig'lab uxlatmaydigan bola. Ko'rganingizga ishoning, eshitganingizga emas. U 15 yoshli bola, katta bola. Bolam endi shu yerda hozir men chiqib ketaman o'g'lim. Sen nima deysan? Ko'rganingizga ishoningizga shu ikkita bolani ko'rishga to'g'ri keldi. Yo'q, men aytmoqchiman, hayotda hech kim bitta oila qurgandan keyin umrbod yashab ketaman yoki hech qachon ajrashmayman deb oila qurmaydi. Buni Alloh biladi yoki kelishmovchilik bo'ladi. Oilada ajrashganlar hozir juda ko'p, hayot davom etadi. Aytishadiku, haligi qismatimni yomonligidan deb bilmagan, balki bundan-da zo'rlar kutib turgan, to'g'rimi? Shuning uchun bu qizga qani nasib endi, Xudo xolasi, inshaalloh. Qani o'rganingchi? Gulchehra, savollaringiz bo'lsa bemalol bering, chunki ayol kishini hurmat qilamiz. Siz birinchi bersangiz bemalol eshitaman. Savollaringizga qo'limdan kelgancha javob beraman. Nega shuncha paytgacha o'ylamagansiz? Aytdim-ku, bu taqdirdan, insonda bir karyera degan narsa bo'ladi. Ish bilan bo'lib, biznes bilan bo'lib, hozir yosh uylangandan ko'ra odam odamni o'zida organizm kuchga kirib, o'zi nima deydi, uylangandan keyin o'sha ayolini bemalol o'zi boqish kerak. Ko'p hozir yoshlarni bilaman, ba'zi bir yoshlarni uylangandan keyin o'sha xotiniga qo'shib ota-onasi boqadi. O'sha narsani men hech qachon o'zimga erk ko'rmayman. Qachonki o'zim mehnatim bilan, kuchim bilan uyli joyli bo'lib pul yiqqandimdan keyin Xudo xolasi uylanaman deb niyat qilganman. Nu, yoshim o'tib qoldi, to'g'risi gap. Yoshim o'tib qoldi degan gap ham. Oilangiz haqida gapirib bering. O'zbek sizga, o'zingiz o'tib qolganingiz yo'q-ku. Oilangiz haqida gapirib bering, marhamat. O'ldirandi. Oilamda bitta onam bor-da, akam bor. O'g'il bolaga yarashmaydi. Uylangan, 4 farzandi bor, singlim bor, 2 farzandi bor. Ular oilali, ha, tinchigan, alohida yashaydi. Men bitta onam bilan yashayman. Mani bitta yolg'iz yagona onam bor. Umrlari uzoq bo'lsin. Hovli turamizmi, alohida kvartira turaman domda. O'zimni shu uyim bor.
Xizmat ko'proq qayerda, Avazbek? Xizmat shu O'zbekiston bo'ylab, keyin chet el Turkiyada ko'proq. Toshkentda, Namanganda, Turkiyada. Gulchehra qarang, har bir oilada erkak kishining ham, ayol kishining ham o'zining o'rni bor. Erkak kishining vazifasi birinchi o'rinda ayol kishidan bir pog'ona tepada turish kerak, erkakligini bildirib turish kerak va ikkinchi o'rinda o'sha ro'zg'orni erkak kishi qilish kerak uyda birinchi o'rinda. Ham mehr berish kerak, ham e'tibor berish kerak o'sha ayolni. Baribir ayol kishi idealni odami yo'q bu hayotda. Hammani bitta kamchiligi bo'ladi. Haqiqiy erkak o'zini bitta o'sha ayolini bitta kamchiligiga ko'z yumadi. Siz uydagi vazifangizni bilasizmi? Ayol kishining vazifasi nimaligini? Uy tozalash, qaynanaga qarash, farzandlarga qarash. Gulchehra, insonni hech qachon o'tmishi bilan yashamaslik kerak, eslatmaslik kerak. Men aytmoqchiman, o'tmish ikki xil bo'ladi. Yaxshi o'tmish bor, yomon o'tmish bor. Yaxshi inson yomon o'tmishini unutib yuborish kerak. Va o'sha turmush qurgandan keyin eslatmaslik kerak. Men o'ylashimcha, masalan, taqdir nasib oila qurganimizdan keyin o'tmishni gapirmaydimi bu qiz demoqchiman. Siz o'tmishingizmi? O'tmish o'zini o'tmishi haqida o'ylamaydimi demoqchimisiz? Yo'q, uje 8 yil bo'lgan. Esimdan ham chiqib ketgan. Siz bir marta mana turmush qilib ajraganman deyapsiz. Ana bir marta og'zi kuygan odam qattiqni ham puflab ichadigan gap bor o'zbekchilikda. Bu yigitga yana shunaqa hayot qaytarilib qolmasligi uchun nimalarni so'rab, nima talablar qo'ymoqchisiz, nimani iltimos qilmoqchisiz, gapingiz yo'qmi? Siz ko'proq gapirishingiz kerak ekan bu ko'rsatuvda. Abdullaga yordam berib yuboring. Ha, raqamlaringizdan chiqib ketdi-ku rosta. Men bularga mahliyo bo'lib qoldim, to'g'risi. Meni ko'zimga bular bir-biriga mos bo'lib ko'rinyapti, to'g'risi. Men birinchi marta buni qilyapti. Bularning raqamlarini ko'rdim-da, men juda ham hayron qoldim boya. Bilasizlarmi, ikkalasining ham raqami bir xil to'r chiqib qoldi. Ikkalalaringni ham tug'ilgan kuningizni bilib oldinglar. Lekin ikkalalar to'r, bu nima degani? To'r bunaqa insonlar o'zini hayoti davomida qidiradi. Mana aytaylik, hozir Gulchehrada oila qurish maqsad bo'lyapti. Avazbek hali ham o'zini qidirib karyerasini hali ham qilyapti-da. Tushunasizlarmi? Bunaqa insonlar to'xtab qolmaydi. Avazbek to'g'ri aytyapti. O'zini qidirib hayot davom etadi, unga yopishadi, bunga yopishadi, rivojlanishda davom etaveradi. Bitta narsani bilish kerak lekin, Gulchehra, siz bilishingiz kerak, siz uchun ma'lumot. Avazbek 88 yil, bu men biladigan haligi horoskop bo'yicha ajdar yili deb aytaman. Kuchli xarakter, juda ham kuchli xarakter. Aprel, 1-aprel bu shunaqangi qaysarlik, shunaqangi bir mustahkam fikr. Bu bolani o'z fikridan hech kim urib tushira olmaydi. Shuning uchun ham balki 36 yoshgacha hali uylanmagandir. Tushunyapsizmi? Sinsi yerga deb akasi uylandi. Lekin qizimiz ham podarak emas. Qizimizni O'qotar burjidan ekan. O'qotar burjidagilar odamlar bilmaydigan, odamlar o'ylab ko'rmagan narsalarni orzu qiladi bular. Hayolda shunaqangi bir katta-katta orzular bor. Bu orzular 5 yil, 10 yil, 15 yildan keyin bir ro'yobga chiqishi mumkin. Ana shu narsani hisobga olishingiz kerak bo'ladi. Bu xarakteringizlar menimcha sal bir-biringizga o'xshab turibdi. Bu yo'q endi taqdir Allohdan. Butun auditoriya hozir Avazbek haqida ko'proq bilish boshladi. Boshladi, lekin bu sirliligicha qolyapti Zahroxonning jiyanlari. Rabbonzoxon. Biz qizimizni tug'ilganda shu Zuhro yulduzi charaqlab turganda tug'ilib qolgan qizimiz. Shuncha avaylab o'stirib katta qilganmiz. Gulchehraxo o'zi juda yaxshi qiz. Tortinyapti. Hayotda kam gapdi. Molni sotayotganda maqtab, maqtab sotadi, aybini aytmasdan. Siz ham shunaqalardan ekansiz-da. Qaynanamdan qo'rqib ketyapman. Rostda. Ana qaynanangiz haqida so'ramaymi? Hali uchrashmasdan qo'rqitvordiz qizimni. Gapi qo'rqma, men bormi, men ammang bormi, yoningda turibman. Masalan, menga birinchi o'rinda o'g'limga, ana yordamchi ota kerak. Oldin ham chiqqan, lekin farzandimga birinchi o'rinda menga yaxshi do'st kerak. O'rnak bo'ladigan. O'shaning uchun men shu paytgacha shuni izlagansan. Ne o'g'lingiz do'stlari yo'qmi? Bor. Baribir endi boshqa ota turtadi deb qo'rqdim-da o'shaning. Endi bir narsani bilib ol, Gulchehra. Hech qachon 15 ga kirib qolgan bolaga ota bo'lmaydi. Do'st bo'lish mumkin. Qaysidir ma'noda ozgina do'st bo'lishi mumkin, lekin hozir ham qabul. Chunki 16 yoshda shaxsiy fikrga ega bo'ladigan yigitda balog'atga yetadi, pasport oladi. Shaxsiy fikri unga endi ota kerak emas. Ota kerak bo'lgan vaqtdan o'tib bo'ldi.
Gulchehra, men sizning kayfiyatingizni ko'tarish uchun bitta she'r aytib beraman ayollar haqida. Hayot gulgul bo'lmog'i ham ayoldan, kulcha patir bo'lmog'i ham ayoldan. Ovqat shirin bo'lmog'i ham ayoldan. Biz erkaklar uyga chopmog'i ham ayoldan. Ayol qadrin bilmaganlar xor bo'lsin. Qayg'u alam ko'rmaganlar hamisha bor bo'lsin. Gulchehra doim kulib yashang hayotda. Yashang. Gulchehra, turmush o'rtog'ingiz qanaqa bo'lishini xohlaysiz? Chunki birinchisi bilan xarakteri sizga qaysi biri to'g'ri kelmagan mana? Qanaqa bo'lish xohlaysiz siz? Romantik bo'lishni xohlayman. Romantik deganda nima tushunasiz? Voy bilmasam. Voy, hamma joyda ishlab chiqdim. Yaxshi ko'rasiz. Yaxshi, yoshsiz, talab qilishingiz kerak. Romantika ham, bu ham bu nima deydi? Bu tirikligingizdan dalolat. Qaynanam yomon qarayapti. Menga qarab gapir, buncha qarading qaynanang. Voy, qaynonangiz ham bir paytlar romantika ham bo'lganlar. Endi sal katta bo'lib, sal jitcha-jitcha. Hozir ham romantikalar. Mana. Hozir ham romantikalar. Yiltir, yiltir. Opoqingiz bilan. Bizda vodiyda opoqi deydi yoshi katta boboni. Vodiyda, nima Toshkentda opoqini ayollarni opoqi deydi. Tog'ona xotinlarini opoqi deydi. Romantikada qolib ketdingiz. Nimani tushunasiz romantika deganda? Davlatlarga boraylik. Aynan davlatga bormasam ham shu yonimda. Niyat yaxshi qiling. Boraylik. Hozir romantika deganda nimani tushunasiz? Kelamiz. Romantika deganda nimani tushunasiz? Men to'g'risini aytsam, hali bu narsani ko'rmaganman, shuning uchun tushunmayman. Xo'p, sovg'a salommi? U bu joylarda aylanib birga juft bo'lib yurishlarmi? Qanaqadir tug'ilgan kun, boshqa sanalarni eslab qolishi, e'tiborli bo'lishimi? Romantikaga nima kiradi o'zi? Sizni xayolingizda. Necha yoshda erga tegansiz, Gulchehra? 16 da. 16 da gapirdilar romantika. Bu qizcha haligani sevishib yuradigan konfetni, buketni roman vaqti bo'ladi-ku, o'shandan o'ta olmagan ekan xolos. O'sha qolib ketgan. Zo'r. Orzu, maqsad o'sha hozir. Endi uning uchun xushyor bo'lish kerak yigitimiz ham ovoz bergan. Menimcha ustoz, menimcha bu qizni menimcha ko'ngli olmayapman shekilli. Yo'q, ko'ynini olish uchun boyagi narsalardan o'tqish kerak bo'ladi. Gullar, atirlar, har xil parklarga olib borish, aylantirish. Hovlida yashagan bo'larmiz. Romantika deydi-yu, haligi atirgulli yaproqlardan yo'laklar qilib, strelkalar qilib. Ataganim bor. Maladets. Besh bo'l. Maladets. Mana ovoz ber. Yashin. Avazbek, siz haligi shou biznesmen duatlar, biznesmen, shou biznesmen duatlar. Fokuschi deb o'yladingizmi? Atirgan, atirgul chiqdi hozir mamtidan, ilon mamtlardan anaqa qaychilar. Bir turklar qilib beradi shekilli, olovlar. Pirvalda kelyapti, uxlab qoldim-da, lol olmoqchi edim o'zi. Keyin qarasam, nari yoqda suniy gul turgan ekan, shu gul bo'lsa ham berdim, baribir gul degan nomi bor. Gul yaxshi ko'rasizmi? Anchadan beri endi bitta gul ochildi. Ochildi. Gul chiqdi. Gul yaxshi ko'rasiz. Oldira bermaysizmi shu gulni? Maladets. Yo'q, hali ham kechmas. Qaylarda yeding sen? Qarang, hozir uyda qanaqa sharoitda yashaysiz? Opa ukalaringiz kim? Siz mana 8 yildan shu uyda yashar ekansiz. Qanaqa shart-sharoit uyingizda? Dadangiz nima ish qiladilar, oyingiz? Mana onam 2014-yil o'tib ketishgan ekan ota-onalari. Gapiravering Gulchehra, gapiravering. Opa ukalar bor-a? Opa ukalaringiz. Kim bor uyda? Kim bilan yashaysizlar? Kim? Opacham bor bitta. U Tojikistonga kelin bo'lib chiqdi. Jiyanlar bor. Ikkita bor. Akangiz bilan turasizlarmi? Yo'q, o'g'lim bilan turaman. Ota-onam onam boshidan rak bo'lib, shu 2004-yil vafot etib qoldilar. Shu sababli oila bilan ajrashib ketdi. Ha, oyizlar kasal bo'lganlari uchun shunaqa sabablar bo'lib qoldi. Oyizga qarayman deb bu yoqqa kelgansiz, u yoqda ketib qoldi oila. Sababi tushunarli, mehribon yaxshi qiz ekan, baribir qizlar mehribon bo'ladi-da, Xosiyat opa. Ana o'g'ildan oldin qiz yetib keladi. Onaga bir narsa bo'lsa, dadaga bir narsa bo'lsa. Mayli, hammani boshida bor. Siz Gulchehra xavotir olmang, agar taqdir nasib bo'lsa, mani onam sizga ham ona bo'ladilar, ham ota bo'ladilar. Mani ham bir dona onam bor. Mani inshaalloh ko'pchiligi niyat qilib, xudo xolasi onamga o'zim pul topib, shu ko'p qatorda niyat qilib umraga jo'nataman deganda, mani 2 marta jo'natdi. Man 3-uchinchisida xudo xolasi mana shu maydan keyin yana bitta jo'nataman. Inshaalloh nasib qilsa, shu olgan ayolim bilan jo'natib yuboraman inshaalloh. O'zim birlashib boramiz, oilaviy. Barakalla.
Ama oğuldu zor terbiye kılıyorsunuz. Biz şuna zor terbiye kıladigenlerdenmiz. Apa bu mu? Yığılıyorsunuz mu? Vay asal kızım. Hayat meşakkatlerden ibaret. Onalar riske çıkıp gitti de endi. Kulunu boş, kem gepek yani. Şu talepleri lekin menge yok yaptı. Hala kalbi yaş kızca de bu. Kalbi cüde endi. Bu hayat şuna kadar kıyın ki onayızı kursat uğradı, islet uğradı. Qaysi ma'noda ki o'zingizni baxtingiz uchun o'zingiz kurashasiz. Hayot shundan iborat, chunki onangiz ham o'zlarining baxti uchun kurashganlar. Siz shunaqangi ammalaringiz bor ekan, xolalaringiz bor ekan, siz baribir erga tegasiz. Ayol kishining qadr-qimmatini juda yaxshi bilaman. Ayol kishi hech qachon yig'lashini men xohlamayman, chunki meni ham onam yolg'izlikda katta qilgan, ham onam, ham meni otam. Inshaalloh, meni olgan ayolim menga xotin emas. Umr yo'ldosh, umrimni oxirigacha meni yonimda, borimda ham, yo'g'imda ham, uni borida ham, yo'g'ida ham, kasalligida ham, sog'ligida ham u faqat meni yuragimni yarimi bo'ladi. Umrimni oxirigacha o'sha baxtlilar qatorida baxtli bo'lib, serfarzandlilar qatori serfarzand bo'lib, shu onamni duosini olib, yaxshi farzandlarni ko'rib, shu farzandlarimizga yaxshi ota-ona bo'lish meni maqsadim. Shuning uchun keldim uylanishga. Avazbek, o'g'illarini o'g'il qilib bag'ringizga bosasizmi? Agar turmush qursanglar. Agar yoqib qolsa qiz sizga. Yoqib qolsa, yo'q. Endi majbur emas. Kattalarning gapi bor. Hech qachon bolada ayb yo'q. Bola begunoh. O'sha balani boshini silagan odam barakali bo'ladi. Omadi yuradi. Ham o'shani o'shaning ko'lini ko'tarsangiz, o'shani xursand qilsangiz sizga ancha savob bo'ladi. Agar taqdir nasib bo'lsa, g'oyibidan beradi inshaalloh. Agar taqdir nasib bo'lsa, bu yog'i endi qarsa ikkita qo'ldan chiqadi-yu. To'g'ri. Qizimiz 4-inchi ekan. Shuning uchun devorlar olinsa. Ha, o'zlari gaplashib olishadi. Birini ko'rsa, o'zlari gaplashib oladi. Mendan hijolat bo'lyapti. Kichkinagina fikringizni aytib qo'yasiz bu bizning yakuniy fikrimiz. Shiringina yosh turmush qurgan ekan. Abdulla aka aytganlaridek ko'p narsa ko'rmagan. Nima deydi? Eng qiziq davr o'tib ketib qolgan. Bir yaxshi, bir yaxshilik kam ko'rgan. To'g'rimi? Yaxshilik kam ko'rgan. Namanganda yashaymizmi? Olib ketsa, onaning xizmatini qilasizmi? Agar taqdirim bo'lsa. Qilasa, hovlida qaynona bilan yashashdan qo'rqmaydi. Yo'q. Hayot ko'rganlar kelinlik vazifalari qanaqa bo'lishini juda ham yaxshi biladi. Boshida o'tkizgan. Salatlar qilishni bilasiz. Yo tomonlama eplab ketadi. Faqat baxt ko'rmagan, baxt. Baxt ko'rmaganligi ko'rinib turibdi. Hamma jonisi nima fikrdasiz yoshlarga? Voy mana u kiyov menga shunaqa yoqdi, shunaqa yoqdi. Ana. Voy gumbara qasr qilib to'y qilib yuborgan kelib ketdi. Gulchehra ammalar-a bular? Ammasimi? Ha, shuning uchun aytilgan dunyoda hamma yaxshi, hammadan amma yaxshidir. Ye, voy. Ana. Pasport ketdi. Mani ham 6 ta amma. Endi ammasini maqta. Amma ham teng, hamma ham teng. Qani bo'lmasam, devorlardi. Tanishganimdan xursandman. Chiroyli qiz ekansiz. Avazbek, bu qizni bo'lmasa qo'yinigami, agar yoqsa to'y qilsanglar bizani etish esdan chiqmas. Kelishdikmi? Lekin baribir sizlarga baxt tilaymiz. Xush kelibsizlar. Sog' bo'linglar. Rahmat, sog' bo'linglar. Ko'rsatuvimizdan yaxshi bo'lsa, hamma ko'rsatuvlarga nisbatan yaxshi bo'lsa, ularni yaxshi ko'raman. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar.